Assalomu alaykum. Ayni damda Osiyo xalqaro universiteti jamoasi maktab bitiruvchilarini tabriklash uchun yo'lga chiqishmoqda. Bizni kuzatishni davom eting. Qadrli maktab bitiruvchilari, sizlarni maktab ta'limini muvaffaqiyatli tugatib, mustaqil hayotga umringizning yanada go'zal va mas'uliyatli bosqichiga qadam qo'yotganingiz bilan chin qalbimizdan samimiy tabriklaymiz. O'rganish, izlanish va intilishdan aslo to'xtamang. Barchangizga sihat-salomatlik, ishda va o'qishda, shaxsiy hayotda katta yutuq va omadlar tilayman. Mustaqil hayot sari tashlayotgan ilk dadil qadamingiz qutlug' bo'lsin. Sizlarning yutuq va g'alabalaringizga ishonamiz. Vaqtingizni doim o'qish, bilim olish va jamiyatga foyda keltirish uchun sarflang hamda mamlakatimiz nufuzini oshirishga o'z hissangizni qo'shing. Unutmang, kelajak siz yoshlar qo'lida. Hurmat bilan Osiyo xalqaro universiteti rektori Dehqanov Suhrob Sobirovich. Barchangizga ayyom muborak bo'lsin.